Beni. Aferin. Aferin. Ay. Ah. Ai. É o Daniel, filho. Vai, calma. Isso. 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 Filho. Maninho. Isso. Isso. Filho. Isso. Isso. Vem cá, meu filho. Vem cá, o maninho nasceu. Vem cá. Mana shu yerdan mana shu yergacha olingan, mana shu yerdan kelgan. Boshda o'ng tarafini suyagini полный yo'q. Haliyam Ollohni qudrati ekan. Kechalari tahajjud o'qiganlarimni, to'xtamay joy namozda turib Ollohdan so'raganimni, yashash uchun kurashib o'ziga keldi. Bu akani o'rnlariga o'zingizni qo'yib ko'rib, hamma joyi sog' bo'lganiga shukur qiling. Birinchi o'rinda so'raydigan narsam shu. Akasi bilan chiqib, shu moshina yuvib kelamiz deb avtohalokatga uchragan. 99-yil o'g'lim voqea joyida olamdan o'tdi. 5 oyda boshidan mana to'qqiz marotaba operatsiya bo'lgan. Ovqatlanish qanaqa katta ne'matligini hozir mana shu akamiz orqali sizga bitta ko'rsatib bermoqchimiz. Ovqat shu yerdan berasiz. Ha, mana shu yerdan beraman. Suvni ham unaqa bir qilib ichadi. Shunda oshqozonlarga bu ovqat yetib boryaptida. Ha, mana shu yerga, mana oshqozon. Bu ham mana bunaqa bo'lib qoldi, ko'p yil qo'yilgan ham biri. Ovqat chiqib ketyapti bu yerdan ham. Bergan ovqatimiz keyinroq chiqib ketadi, yutalsa. Mana shunaqa qilib ovqatlantiramiz bolam. Qo'llarini ham mana chaqaloq qanday bo'lsa shunday. Hech kim farzand dog'idan kuymasin bolam. Bolam uchun to'xtovsiz kurashyapman, to'xtovsiz. Ehson qiladigan yaqinlaringizga mana shu videoni tashlaysiz. Dalolat qilasiz. San ham ehson qil, ey inson. Agar san shu holatda bo'lganingda nima qilarding? Shukurki, sani holating sog'lom. Mana shu shukur haqqini ado etish uchun ham yordam berib. Mana shu yerdan mana shu yergacha olingan. Mana shu yerdan kelgan. Boshda o'ng tarafini suyagini полный yo'q. Haliyam Ollohni qudrati ekan. Kechalari tahajjud o'qiganlarimni, to'xtamay joy namozda turib Ollohdan so'raganimni, yashash uchun kurashib o'ziga keldi. Bu akani o'rnlariga o'zingizni qo'yib ko'rib, hamma joyi sog' bo'lganiga shukur qiling. Birinchi o'rinda so'raydigan narsam shu. Akasi bilan chiqib shu moshina yuvib kelamiz deb avtohalokatga uchragan. 99.